Mana chempion kutib olamiz mana. Ye, mana chempion. Boy Nazarov. Ukam keldi mana. Davomiy bo'lsin keyingi бой lar Amerikada bo'lsin inshaalloh. UFC'larda bo'lsin mana. Вообще четкий. Hali nafaqa ko'risholmadik. Odam yomon yurmaydi. Hozir yaxshi, endi boshqa taassurot. Hozir yaxshi, Xudoga shukur. Ko'zi ketib qoldimi? Qalay бой dan keyin taassurotlar, ukajonim? Zo'r aka. Umringiz uzoq bo'lsin. Xudoga shukur. Четкий. Ukam umri uzoq bo'lsin. Hammamiz umri uzoq bo'lsin. Вообще maza ko'ryapmiz. Chempionim chiqdi, chempionim. Inshaalloh mana ustoz. Chempion chiqdi, ustoz mana. Chempionim chiqdi. Chempion. Chempion chiqdi, chempion. Chempion tabriklayapmiz mana конкретный прямой translyatsiya. Hech kimda yo'q bunaqa holat. Ishonib layk kommentariy kutib qolamiz. Chempion chiqdi. Bugun sport hamma shu yerda deydimi? Chempion tabriklashlar qattiq ketyapti mana chempion. Dilshod aka Niyazov mana yerda mana. Alloh. Ustoz Shifu, bugun sport, Farruh aka, Mustahkam mana inshaalloh. Akalarim mana, ustozlarim, hoji akalarim. Kommentariy kutamiz. Kamar, qani kamar? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mo akam yoshligimda tanigan Dilshod akam Niyazov polapon ekan mana inshaalloh. Chempion Mustafa mana shu ukangga akangga o'xshagan bu. Dilshod aka namozlarda duo qilasiz. Ustoz, ustoz Shifu Jahongir aka, akamni topdim oxiri. Sog' bo'lar, duo qilib qo'yasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Chempion omad. Sog' bo'lasizlar. Ustoz, akani ushlab oldim, xudo xolasa. Jahongir aka, eng zo'risiz. Akam bo'lasiz, ustoz umringiz uzoq bo'lsin, rahmat katta aka. Umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling, rahmat katta.